2020 yilning 15 oktyabr kunidan 15 noyabr kuniga qadar Andijon viloyatida huquqbuzarliklarga qarshi kurashish va xizmat faoliyatini takomillashtirish oyligi deb e'lon qilindi. Mazkur oylik davomida hududiy ichki ishlar organlarining sohaviy xizmatlari tomonidan amalga oshirilayotgan ishlarni tahlil qilish, muvofiqlashtirish va amaliy yordam ko'rsatish ko'zda tutilgan. Ushbu oylik doirasida viloyat ichki ishlar boshqarmasi, huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi, patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash hamda yo'l harakati xavfsizligi boshqarmalarining tegishliligi bo'yicha hududiy ichki ishlar organlari faoliyatini nazorat qilishda e'tibor qaratishi lozim bo'lgan vazifalar belgilab berilgan. O'tkazilayotgan ushbu oylik doirasidagi tadbirlardan asosiy maqsad viloyatda huquqbuzarlik va jinoyatchilikni oldini olish, jamoat tartibini saqlash hamda yo'l transport hodisalarini kamaytirishga qaratilgan.